Jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudida 4 nafar sudlanuvchiga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Ular 46 nafar fuqaroni umra ziyoratiga yuboramiz deya firibgarlik yo'li bilan turli miqdordagi pullarni olib, o'z ehtiyojlariga sarflab yuborishgan. Umumiy yetkazilgan zarar summasi esa 1 milliard 878 million 47 400 so'mni tashkil etadi. 1977 yılda tug'ilgan sudlanuvchi, 1990 yılda tug'ilgan Tojikiston Respublikasi fuqarosi bo'lgan sudlanuvchi hamda 2 nafar Qirg'iziston Respublikasi fuqarolari bilan oldindan o'zaro jinoiy til biriktiradi. Saudiya Arabistoni podshohligi tomonidan Qozog'iston Respublikasi fuqarolariga soddalashtirilgan kirish rejimi, ya'ni elektron viza qo'llanilganidan foydalanib, umra ziyoratiga borishni rejalashtirayotgan O'zbekiston fuqarolariga muayyan haq evaziga qalbaki elektron viza va Qozog'iston Respublikasi soxta fuqarolik pasportlarni tayyorlab, muntazam ravishda O'zbekiston fuqarolarini noqonuniy yo'llar bilan umra ziyoratiga yuborish bilan shug'ullanib kelgan. Onam bilan umra safariga jo'namoqchi bo'ldik. 2600 dollardan to'lov bor ekan. Shu bilan keyin orada pandemiya bo'lib qoldi. Pandemiya tugagandan keyin 2021 yil oxirida biz jo'namoqchi bo'lib hujjatlar to'g'rilab aeroportga keldik. Aeroportdan hujjatlarni rasmiylashtirib kutish zaliga o'tganimizda o'sha aeroport xodimlari chiqib, shu bizga soxta hujjat tayyorlanganligini aytishdi. Shu bilan keyin bizdagi hujjatlar qaytib olishdi. Keyin bilishimizcha bizga Qozog'istonning pasporti, zagran pasport tayyorlangan ekan. Keyin shu bo'yicha ko'rishib biz bormasligimizni aytishib qaytdik. Qolaversa 1975 yilda tug'ilgan sudlanuvchi 2021 yilning dekabr, 2022 yilning yanvar oylarida o'zining jinoiy sheriklari 1979 yilda tug'ilgan sudlanuvchi va yana 3 nafar shaxslar bilan takroran o'zaro oldindan jinoiy til biriktiradi. Takroran umra ziyoratiga borishni rejalashtirgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari 27 nafar shaxslarni Saudiya Arabistoni Jidda shahriga kirishda foydalanishlari uchun ularni go'yoki Qozog'iston Respublikasi fuqarolari ekanliklari haqidagi soxtalashtiruvchining o'zi yoki boshqa shaxs foydalanishi maqsadida muayyan huquq beradigan Qozog'iston Respublikasining fuqarolik pasportlarini qalbakilashtirib bergan. Stiker viza bilan odamlarni olib kelardim. 8 dekabr kuni men kelganimdan keyin shoshkantak firmaga bordim. Borganimdan keyin shunaqa odamlarim bor, umraga olib borishim kerak, stiker viza chiqarib berasizlar desam, stiker viza hozir vaqtincha to'xtatildi, chunki konsul almashdi dedi. Yanvar oylaridan chiqadi dedi. Al Jazeera kompaniyasidan men belat olib yurardim. Quvajda orqali shu o'sha yerga borganimda men bu bolani ko'rib qoldim buni. Bu onlayn viza chiqarib beraman dedi. Aytdim O'zbekiston qilib chiqarib bersam, men olamasam yo'q, menda paket bor dedi bu. Aytdim yo'q, paket ham menga to'g'ri kelmaydi desam, bu 3000 dollar dedi paket. Yo'q, paket qimmat. Menga vizani o'zini qilib bersang olaman, O'zbekiston qilib chiqarib beraman. Xo'p deb bilan kelishdi-da 1100 dollardan vizani qilib beradigan bo'ldi bu. Men bunga 30 bitta pasport tashaganimda bu 50 ta pasport bo'lsa bitta paket bo'ladi dedi. Bo'ldi, bo'lmasa men senga qolgan pasportni ham tashab beraman dedim. 30 bitta pasport tashaganimdan keyin bunga viza chiqarishga, onlayn viza chiqarib berishga bunga pasport tashaganman. Shu orada vaqt o'tib ketdi. Men 12 yanvar kuni qamalib qoldim. Bo'lmasa bunga men 15 yanvar kungacha kutib turaman viza chiqarib bersan degan deb shu bo'lgan voqea bu bilan tanishgan. Sud majlisida mazkur holat bilan bog'liq vaziyatlar o'rganib chiqilib, yetkazilgan moddiy zararning to'liq qoplanganligi inobatga olinib, sud hukmi e'lon qilindi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasining 4-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli topilsin va shu moddaga Jinoyat kodeksining 57 moddasini qo'llab ish haqqining 20% davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 3 yil axloqsiz jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Tojikiston Respublikasi fuqarosi 5 yil muddatga O'zbekiston Respublikasi hududidan deportatsiya qilinsin. Ish bo'yicha umumiy yetkazilgan 172 240 AQSh dollari zarar qoplanganligi inobatga olinsin.